Tugating deb. Agar bitta штраф ga tushgan, big'illatib o'zingga to'lataman. Jaqqa javob, o'zim to'layman. O'ting, давай. O'tir. Sariq, sariq, ayasi. To'xta, to'xta, uni xoram tormozni bos, ayasi. Ana endi gay turgan bo'lsa, ikkovimizni ham shaqillatadi hozir. Dadasi, muncha asabiylashtirasiz, asabiylashtirganingizga mashina haydash esimdan chiqib ketyapti. Aytganimni qilib hayda, ayasi, bo'ldi. Oshiqcha kel, oshiqcha yur. Bas gaza, bas, bas gaza, bas, bas. Ateş yaktım. Vau. O chiroyli yigit. Yuring, qora bayramda aylantirib kelaman. Iya, nima deyapsiz? Devshaxon, sal uyaling. Mustahkamgina oilam bor, ha, ayasi? Ha? Xotinga xiyonat, vatanga xiyonat. Boring, yo'lingizdan qolmang. Hoppa. Voy vo, хотя бы nomeringizni bering. Qanaqa telefon nomeri, singlim? Biz 3 yildan beri baxtli oilamiz, a? 1,5 yildan beri basmi, dadasi? Ha, qo'yaver, yosh bola ekan, aldab qo'yyapman. Aha. Va singlim, meni ko'nglimga buni qora bayringiz bilan kirolmaysiz, tushundingizmi? Bizni mashinam chakan emas. 120 millionga olganmiz mashinamizni, ayasi. Iya, 82 million basmidi, dadasi? Kreditlar bilan 120 million bo'lgan, qo'yaver. Ha. Yo'q, e. Keyin bu mashinaga faqat 92 benzin quyaman, singlim. 80 basmidi, dadasi? Men hozirgi 80larni quysam, shaqir chuqur qilib ayasi. Shunaqa. Pulingiz ko'p ekanda unda. O, Devishkaxon, shuni bilib qo'ying. Лоб imdan 12 yildan keyin chiqsangiz ham, men faqat vafodor oilamda deyman, tushundingizmi? Bir umr deng, dadasi, bir umr. A, rahmat, gaplashamiz. Bir umr, ayasi, ko'rdingmi? Oldimdan 100 ta pari chiqsa ham, senga umuman xiyonat qilmayman. Baxtimizga ko'z tegmasin. Sizga ishonaman, dadasi. Hayda, ayasi, rahmat.